Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi sotuvga chiqqan uyimiz 5 qavatli binoni 3 qavatida 4 xonali kvartira chiqdi. Sizlar hozir shuni batafsil bir yandan ko'rsatib ketamiz. Qanasa, ketdik. Hurmatli obunachilar, 3 qavatdamiz. 4 xonali kvartiramiz chiqdi, bir yandan ko'rsatib o'tamiz. Bu yer ham xona bo'lgan, bu yerni devorlarga как dalan hisob etib qo'yibdilar. Choy ichib, televizor ko'rib o'tiradigan yer. Так, bu yanında bir xonasi bor, bu yerni спальня etib qo'yibdilar. Fonda turibdi. Oyoq telarimiz yog'och pol, o'z котёл ina ega. Bu girish eshigimiz. Bu yerda yana bir xonasi bor. Bu yer ham bir katta zal. Konditsionerlar bor. Mana shu ko'rib turgan mebellaringiz qoladi. Так, bu yerda vanna xonasi. Bu yoqda yana кухня, кухонный mebellaringiz qoladi. Hurmatli obunachilar. Bu yerda yana bir спальня si bor. Hamma oynalari yo'l tarafga qaragan. Institutni.